Hammaga assalomu alaykum bolalar. Bugun sizlar bilan men Astral Player bo'laman. Bugungi videomizda biza tashlandiq выживание qilib, o'zimizni qo'rib yashab qolishimiz kerak bolalar. Biz unda nimani kutamiz? Mayt spawn rutlayman. Bor ekan bolalar. Videoga like va obunalarni bosish esdan chiqmasin. Zombi spawn qilar ekan bu. Kartaga kirishimiz bilan bizga qanaqadir narsalar berib qo'yar ekan. Bir stak damlama. Zombiga ish kerak emas. Aytdi nima bor? Hali kartada o'zini qanaqadir narsalari ham bor ekanmi? O, olti olma. Olti olma duol. Yema. Olamiz. Sandiq ko'rayotganimizdek 4 man bilan ochim kelyapti tez-tez. Ochish istasam olti olmani qo'yamiz. Mana nima qiladi? Зрение. Yaxshiroq ko'raman. Bola o'zi to'la berardi, men olib qo'ydim adashib. Mana ham sandiq. Sandiq bu bronya. Shu tarvuz. Zombi go'sht bilan daraxt qo'yib qo'yamiz. Ender ko'z bu. Buni kiyib olib buni ham buzib olamiz. O, temirli qilich. Non ovqat. Yana non. Qor, yana bronya. Qor otamiz. Bor, juda yaxshi narsalar chiqyapti. O, yana bronya, olmosli kilka. Bolta. Qor yana otamiz. Bronyani kiyamiz. Уже резко olmosli bronyamiz bor bo'ldi. Oltin. Endi buni qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, menimcha boshqa narsa kerak emas. Hali soat kechki 11:10. Kech sizlar uchun kechqurun video olaman. Uçsam. Oh. Bu ekan. Bir tiqilib qoldim. Erkak bo'lib ket. Ketdimi men? Bu yeydigan narsa emasmi? Lekin bola bizda shuncha temir bor. Ekan bir kirib ko'rish kerak. Nonni yeb. Uni menga daraxt kerak ozgina. Ozgina daraxt. Bo'ldi. Daraxtga versak. Verstak bilan ikkita cho'p. Endi keldilar emish. Tosh bormi, tosh? Tosh kerak. Bo'pti, yer tagiga tushsam kerak. Yer tagiga tusholmas ekanman bolalar. Bo'pti. Olish nasib qilmabdi. Shuncha temir. Ovqat yeb oling. Taxta. Mana shuncha ovqat bor-u. Tarvuz. Mana. Buni ham olamiz. Shuncha versak turgan ekan yana erimman. Bo'ldi, bu yerdan ketaylik. Shaharga qarab bo'ldi. Unda shaharga yetib borganimdan keyin zapis yoqaman. Bola shaharga keldim уже. Qaysidir binoga kirib kirish kerak. Lekin xavfli deb o'ylayapman. Уже aytib ko'ryapsizlar. Zombilar ham bo'lsa kerak, zombi apokalipsdan qolib ketgan shahar. Chunki tepaga chiqamiz, o'rgim skelet. Urush niyatim yo'q. U xona. U kravat. Kerak emas narsalarni qo'yib qo'yamiz. Nima kerak? Bo'ldi, bo'ldi, kravatni olamiz. Va ketamiz. Qiziq narsa yo'q ekan. Давайте pp. Ursam. Bot. Opt. Opt juda katta beradimi deyman. O'tdi. Burga ham kirib ko'ramiz. Bu yerda ham kravat. Bu faqat kravat bor. Hali tuzukroq hech narsa ko'rmadim. Bu yerda ham kravat. Shu yerda ham kravat. Давайте shu yerdan tushib olib qoch. Qochamiz. Bola kartani men ozgina o'ynaganman. Hozir nima? Hozir bu yerda просто yurganim sababi zavodni qidiryapman. Zavodda вообще ko'p narsa bor chunki bola. Bemalol. Hamma narsa topsak bo'ladi zavoddan. O'sha qorong'i tushyapti. Qorong'i xavfli. Karta oyna bilan to'silgan ekan. Qiziq, qiziq. 3ga 1 tushmayman hali. Nahotki hech narsa yo'q. Yuguramiz. Bola zavodni topgandan keyin unda zapis yoqaman. Bola oxiri o'sha zavodni topib keldim. Elektr zavod, yana bilmadim. Biz mana shu zavodni ichiga kirib ko'ramiz. Yerda sandiqdan o'sha olmosli oyoq kiyim ham topdim. Ikkitalik ekan. Bunda nima bor? Ot tuxumi. Kerak emas, birovga kerak. Nima turib tursin. Bola mana buni ichini qaranglar. Mana bu nima deyapti lyuti? Kayf deyapti-yu. 26 ta olmos. Bitta kamonni olamiz, qo'yamiz. Buni ham olamiz. Opitni yo'q. Endi otamiz. Tez-tez. Bo'ldi. Qachon bo'ladi mana? Qovanim bor. Endi olamiz. Bitta bo'lar ekan. Yana nima kerak? Endi ko'zni olamiz. Bola bizga ko'p narsa kerak. Joyimiz kam. Oltin olma, temir olamiz. Mana buni ham olaylik. Nima olsak bo'ladi yana? Mana buni qolganini ham olamiz. Bularni ham. Biz hammasi kerak. Manimcha bo'ldi. Buni bundoq qilamiz. Hop.